Yurak sho'rlik barchasiga ko'ngan edi. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Hammasi borligingiz ona. Hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Hammasi sizni borligingiz ona. Hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Armonlarni eshigida zorlanishlar, muammolar girdobida xo'rlanishlar. Ko'rib qo'ysin ko'ksim turgan shum tanishlar. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Ko'kni tutib ketar edi nidoyingiz, ajinlarga yashiringan chiroyingiz. İcabatan topib barcha duoyingiz. Endi guldek kulib tursin yuzlaringiz, nurlar sochib yashnasin juft ko'zlaringiz. Xizmat qilar sizga o'g'il qizlaringiz. Yaxshi kunlar mana keldi onam. Hammasi borligingiz ona. Hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Hammasi sizni borligingiz ona. Hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Assalomu alaykum ahli o'zbegimga, qaroqizligimga, bizni kutganlarga, yu mehri tutganlarga, yoshu qariga, barubarga, amakiyu tog'aga, xolayu ammaga, xolas barbarga, Allohimning go'zal lutfiyle assalomu alaykum deb qolamiz. Assalomu alaykum qadri baland qadrlarim. Sizlar bilan yana Bonu Dekor bugun nurli koshadangizga tashrif buyurdik va bizni bu yerga kelishimizni asosiy sababchisi Malohatxon onajonimizni tavallud ayyomlari sabab bo'ldi. Onajonim bugungi Allohimning ummati bo'lmish shukrona kuningiz bilan chin yurakdan tabriklaymiz va bugungi surprizni siz uchun sizni jonidan da'vatkash ko'ruvchi farzandlaringiz, kelinlaringiz, barcha oila a'zolaringiz tayyorladi. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Marhamat, endi bugun shu yerga sizni qutlash uchun tashrif buyurgan sizni yaqinlaringiz, jigarlaringizdan siz uchun dunyodagi eng yaxshi tilaklarni eshitib qolamiz. Birinchi bo'lib To'tijon onajonimizdan tilaklarni eshitamiz ekan. Marhamat. Aşçıları, men şu məlakətli, birincidən şu məlakətdə sağlıq, salamətlік dilimə. Xudayım şu bağları bilən, gelinləri, qızları, ağaları, beyləri bilən, şularda baxtına, taxtına suyanıb, sağ salamət yürgəy Xudayım. Yürülünü, yaşını bəlkə hiç vaxt incilməqay. Şu canımı ki, mənim iləndirib, tizləri aqdıq, çoluk, yoluk görüb, Xudayım. Hemen güzel şimdi sağlık, salametlik diliməni alıb, sana yine güzel yaş diliməm. Sağ salamet yürgeysən. Rahmat tilaklarınız için marhamat To'xtajon onajonimizdan tilaklarni eshitamiz ekan. Marhamat.
Hatta uzak yaş keng devlet diline Kudayım şu bağlarına yani ve bahta taksına siyeni şu çelilerde hizmetlerini kör bilmek buna nasip etti. Kudayım hiç kata ındırmalar. Ağabey, canbek, kuvallık, melahat hemmesine sağlık dilerim. Kızır gülleri açılıp söyleysen, şaka sonda şeyda bir seyretlergeysen. Kuvallık bile koşa karı birgeysen, şu bağlarını baktı tahtına siyenip girmek sana nasip et. Eşeğini oğzuna kovum parmak etkeysen, çıkarların bilen kesip gene yiyeceksen. Şu uanlık bilen koşa karlı yürgeysen, tebriklerle ben seni tuğuluyum kiliyim. Yani bir ağabey vaktına savvagay, kuanlık, melahat koydu. Eldinde sol bulup hizmet edip yürümek bularlar. Abdülaziz kızına bir verip oturmak var. Rahmat ketdik onajonim yaxshi tilaklaringiz uchun. Marhamat, endi Donogul onajonimizdan ham tilaklarni eshitamiz ekan. Marhamat. Assalomu alaykum davra. Şapten karıp, ballarını attık, çoğuluk, yoğuluklarını görüp oturuştu Allah'ın özü. Hemmemiz namımızdan tebrikliyim. Sağama oynap gülü bir geçle Xudayım. Ballarda baktına kuanıp, taktına süyenip, Canı Bekem Amasar gelip ülentirip oturuştu. Nasip etsin Allah'ın özü. Rahmat, yaxshi tilaklaringiz uchun. Marhamat, Gavharjon opajonimizdan ham tilaklarni eshitamiz ekan. Melahat tebriklayman. Ömring uzoq bo'lsin. Qo'sha qarib, bolalarga xatir kelgaysan. Ortiqchaliklarni ko'p bo'lsin. Rahmat tilaklaringiz uchun. Marhamat, Gulchehroxon opajonimizdan tilaklarni eshitamiz ekan. Hayat kuandık. Bugünkü tuğulan ben. Melahat 50 yaşa kirsen, yine 2 kere koşup 120, 150 yaşlar bergey. Xudayım bir de başın toydan çıkmagay. Şu kuandık bilen koşa karıp bağalarını baktına tahtana suyana birgeysen. Şu Canı Begem Amasov işlek gelip, tapkan tupkan toy bolup Canı Bek'te bilentirip, aktık çavluk yoğuluklar görüp oturgaysan. Uzak umut dilemen. Sağ salamet bolunlar. Dildoraxon opajonimizdan ham tilaklarni eshitamiz. Marhamat. Ben tebriklayman tug'ilgan kuni bilan, bolag'am bilan qo'sha qarib. Rahmat tilaklaringiz uchun. Malikaxon opajonimiz. Ruslan akamizdan tilaklarni eshitamiz. Marhamat. Rahmat. Melahat 50 yaşa kirdi. Aileng bilen tenkarı. Xudayım şu uyun yaxshi günlere geleli kuandık bilen. Xudayım şu koşa kaşıp qarılıp aktı çoğuluk suyuş nasip etsin yaxshi günlere geleli. Ömrün uzak olsun, meniyetlerin olsa Melahat. Rahmat tilaklaringiz uchun. Marhamat, Quvonch Oybimizdan ham tilaklarni eshitamiz ekan. Melahat Xandık bilen koşa qarıgaysan, şu ballarının rahatını görgeysen, köyünde ne niyetlerin bolsa, emel aşkay Xudayım, kichkinengnem öýlentirip, ondan gelinlerinin hizmetini görgeysen Xudayım. Rahmat tilaklaringiz uchun. Marhamat, Barnoxon opajonimizdan ham tilaklarni eshitamiz ekan. Marhamat.
Təbriklayman. Müstek versin ağam bilen koşa qarıb baxma. Aklına sağ olun. Yuborsun. Rahmat tilaklar uchun marhamat Sarvnazxon keliningiz dalam tilaklarni eshitamiz endi siz uchun marhamat. İlahi 100 yaşlara kirgeysiz, baxtımız həmişə sağ yürüyün, aqtıq, çoluq, yolluqlar hem görgeysiz. Şu kiçikine soğğamız bay, kette sıfatında kabul etəsiz. Armonlarını eşigide zorlanışlar, muammolar girdobida xo'rlanishlar, ko'rib qo'ysin ko'ksin turgan shum tanishlar, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi. Rahmat tilaklaringiz uchun marhamat shu yerda qudalari bor ekanlar. San'atxon opajonimizdan tilaklarni eshitamiz endi. Yashiringan chiroyingiz ijobatan topiblar Nodiraxon opajonimiz. kunlar Famila? yaqin kelib qoldi. Dilfuzaxon opajonimiz. Umr yo'ldoshingiz Quvondiq akamizdan ham siz uchun tilaklarni eshitamiz endi. Marhamat. Endi kulib tursin yuzlaringiz, nurlar Kaç təbrikləmə tuğulan günündə. Sağ-salamat buğayımız. Açanın rəqətini görəli. Analarınız sağ olsun. Bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvonib, qutlug' kunga to'yonib. Marhamat endi Og'abek o'g'lingizdan ham siz uchun tilaklarni eshitamiz ekan. Marhamat. Assalomu alaykum. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Baxtimizga sog', omon, o'ynab, kulib, hamisha kulib yurgaysiz. Umringiz uzoq bo'lsin, shu akam bilan birga qo'sha qarib, boshimizda qo'shib o'tirarkansiz. Shunday vaqtlarni ko'pini ko'rgaysiz, bularni ham to'ylarni ko'rgaysiz. Bundan bo'lgan bolalar ham to'yini ko'rgaysiz. Ilohim shu baxtimizga Putin ham, So'g'rat ham, To'xtir ham hamma sog' bo'lsin. Lam kelgan uchun katta rahmat hammangizga. Omadimni hadiya et qarang taqdir, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Ko'zlarimiz dardli yoshga to'lgan edi, dilda tashvish jonimiz. Malika opamiz nomidan Munisaxon singlimizdan tilaklarni eshitamiz. Marhamat. Yaxshi kunlar yaqin kelib. Assalomu alaykum hammaga. Opamni Abchami nomidan tabriklayman qalay kalomni qoldi. Hammamizni tilab qolamiz. Har doim 100 yoshlaringizni xushnud bo'lishing.
Sen bir yana ben bir yan Hazarız gürlen bir yan Sen bir yana ben bir yan Hazarız gürlen bir yan Cemi kızla bir yanda Cemi kızla bir yanda Sen de gül beden bir yan Sen de gül beden bir yan Sen bir yan Ben bir yan Sen bir yan Ben bir yan Aşıkların her yanda, deryadan var yanda. Aşıkların her yanda, deryadan var yanda. Ne bilsin olacağını, ne bilsin olacağını. Hayalim var tamamda, hayalim var tamamda. Sen bir yan, ben bir yan. Sen bir yan, ben bir yan. Kızıl giylekin rengi yüreğimde kanadı. Bir yere sen sallanıp teriyle sultanıdı. Kızıl giylekin rengi yüreğimde kanadı. Bir yere sen sallanıp teriyle sultanıdı. Bir yere sen sallanıp teriyle sultanıdı. Ala göz, kara göz, ala göz boy boy boy, kara göz boy boy.
ko'zingiz nam ko'rmasin, sizni Allohim asrasin, mehribon ammajonim. Dunyo turguncha turing, baxtimizga sog' yuring, hamisha kulib yuring, mehribon ammajonim. Tavallud ayamingiz muborak bo'lsin. Ammajonimiz tabriklaymiz, yuzashlarga kirgaysiz. Bizning baxtimizga hamisha sog' yurgaysiz. Kuchaton bilan yuzashlarga kirib yurgaysiz. Tabriklaymiz. Rahmat, tavallud ayyomlar bilan yana bir bor tabriklaymiz onajonim. Allohim uyingizga nur, qalbingizga huzur, oilangizga baxt, o'rningizga taxt, ishingizga omad, qo'lingizga daromad, yaqinlaringizga ishonch, bir-biringizga esa har doim shunday kunlarda birga bo'lishlik nasib qilsin. Sizlar bilan Banu Dekor bo'ldi. Biz sizning yaxshi kunlaringizda xizmat qilishga doimo tayyormiz. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Свечами большой пирог.